Assalomu alaykum. Bugun yurtimizda qanaqa qilib Eclipse degan narsani olishni o'rganamiz. Eclipse bu IDE, IDE ni kengaytmasi Integrated Development Environment degani bo'ladi. IDE bu nima ekan? Integrated Development Environment. Bu programmistlar uchun juda ham zo'r narsa bu. Misol uchun bitta komandani oxiri qanaqa qilib yozilishi kerakligini esdan chiqarib qo'ysa ham, hattoki o'zi kelib eslatib beradigan shunaqangi programmistlar uchun eng zo'r narsa bu. Misol uchun bloknotda ko'rib yozish uchun o'tgan narsa yozgan narsamizni hamma narsani yoddan bilish kerak. Ikkiridan chiqirgacha qaysi bir bosh harf bilan yoziladi-yu, qaysi bir kichkina harf bilan yoziladi. Nechta parametr oladi, parametrning tipi qanaqa bo'ladi. Hamma yo'g'ini yoddan bilib olgan juda ham zo'r professional programmistlar bemalol bloknotda ham hattoki byurolar satrini o'zida ham kod yozib ketishi mumkin, lekin hattoki vaqti kelsa professionallarda o'zi ham IDE'lardan foydalanishadi, chunki IDE'lar programmistlar uchun dasturchilar uchun juda ham qulay narsa. Shu vaqtgacha men IDE'dan foydalanmasdan dastur yozadigan dasturchini ko'rganim yo'q, bilmayman bittasini ham. Xullas IDE'ni skachat qilib olsak, IDE'ni yuklab olsak, o'zimiz dastur yozish osonlashar ekan. Odatda Java'da programma yozayotgan programmistlar ko'proq Eclipse'dan yoki bo'lmasam NetBeans'dan foydalanishadi. Hozir eng kuchli zamonaviy Java programmistlarining IDE'lari shu ikkitasi bo'lib turibdi hozirgi kunda. Bilmadim endi kelajakda nima bo'lar ekan. Hozirgi kunda xullas IDE'larning eng kuchlilari Eclipse bilan NetBeans hisoblanadi. Xullas endi Eclipse degan IDE'ni Java programmistlar uchun mo'ljallangan Eclipse'da internetdan yuklab olish uchun eng birinchi navbatda veb brauzerimizni ochib, mana men o'zim Google Chrome'da ochganman. eclipse.org degan saytga kiramiz. eclipse.org degan kirganimizdan keyin saytni ochib beradi. Ochib bergan saytda sal pastroqni qarasak, mana yerda downloads degan joy bor mana. Yuklaydiganlar. Downloads degan saytga kirsam, men avvaldan hammasiga bitta-bitta kirib qo'yardim vaqtdan yutish maqsadida. Eclipse downloads degan mana sahifani ochib beradi. Bu sahifani ochib bergandan keyin bir nechta Eclipse'lar bor. Bu mana misol uchun mobil telefonlarga, mobilni programma tushirgan programmistlarga mo'ljallangan Eclipse bor misol uchun. Keyin Eclipse klassigi bor ekan. Biz mana Eclipse for Java developers deganini skachat qilyapmiz ma'nosini. Eclipse for Java developers hammasi bo'lib 150 MB ekan. Biz hozir ayni vaqtda Windows'da 32 bitlisda ishlayotganligimiz uchun Windows 32 bitlisini olyapman mana. Buni ustiga chertsam, bu sahifani ochib berdi. Bu sahifani ochib bergandan keyin mana ikonkani tanladi mana. Skachat qilib olish uchun. Bu ikonkani tanlab, Eclipse'ni skachat qilib olaman deb shu ikonkani ustiga bosganimdan keyin mana rahmat Eclipse'ni download qilganingiz uchun, Eclipse'ni yuklab olayotganingiz uchun rahmat. Agar bir necha sekundlarda, bir necha soniyalar ichida skachat qilish avtomatik boshlanmasa, quyidagi silkaga bosing dedi. Agar boshlanmasa, demak shu silkaga bossak, skachat qilishda boshlanar ekan, yuklashda uni agar jicha kutib tursak, o'zi avtomatik boshlanib ketishi ham mumkin ekan. Hozir menday holatda o'zi avtomatik boshlanib ketdi yuklanish. Yuklagandan keyin mana menga hozir o'zim download qilib beradigan programma download qilib bo'ldim. Mana download complete 150 96 MB narsani skachat qilib bo'ldim. Endi nima qilay? Ochib beraymi buni yoki bo'lmasam papkasini ochib beraymi deb so'rayapti. Hozir bu zip fayl ekan, bu zip faylni ochib olganimiz foydasi yo'q. Shuning uchun papkasini ochaveramiz biz. Demak, shu papkada Eclipse'da skachat qilib bergan joy ekan. Mana mana papkamiz bizda endi hammada har xil holat bo'lishi mumkin. Endi bu papkani ichini ochib ko'rsak Eclipse degan narsa bor ekan. Endi hozir biz buni shu yerda o'ziga emas u bu papkani copyright qilib, misol uchun copyright qilib turib, CD Java'da dasturlash degan Java dastur degan papkamiz bor. Shu yerga saqlab qo'yaylik. Saqlab oldim. Endi buni shu yerda o'ziga ochib ham qo'yaveray. Xo'sh, zip faylni bir yo'la ochib yorsak qana bo'lar ekan. Mashinasi ochib bersa kerak. Endi hozir menda javonsa ichiga kirib ham ochib qo'yaveramiz-da buni.
Eclipse'da chetda ochib ko'ramiz. Java dasturi ichiga o'ziga tashab qo'yursin. Hozir nimagadir menda kirilcha harfi uncha yaxshi ko'rinavermayapti. Xo'sh, mana Eclipse'da ham zip fayl ichidan Eclipse'ning ham papkani ochib oldik. Endi bu Eclipse'da programmalashni boshlash uchun mana bu eclipse.exe fayl bu. Ishga tushadigan fayl mana priloženiya deb yozib qo'ygan. Shuni ustiga kelib, sichqonchani 2 marta bosamiz. Ana Eclipse'da dasturlar boshlashimiz uchun mana Eclipse dasturi ishga tushyapti. Ishga tushayotgan vaqtda o'zimiz ochayotgan proyektlarni qaysi papkaga saqlay, bitta hamda papkaga saqlab qo'ying. Agar xohlasangiz, shu papkaga saqlayman deb bizdan so'rayapti. Bu yerda endi biz ko'rsatgan papkada, xohlasangiz boshqa papkani ham ko'rsatib olaveramiz. Biz ko'rsatgan papkada biz Eclipse'da yozgan proyektlarimiz saqlanadi. Endi men bu yerda ham o'zimiz ochgan papkani qo'shdi ixtiyor qilyapman. Mana C disk ichida Java dastur degan papkani ichiga C diskda Java dastur degan papkani ichiga Sazat papka degan knopkani bosib Java loyihalar Java loyihalar deb bitta papka ochib qo'y. Java loyihalar degan papkani ochib, mana endi bundan buyog'iga Eclipse'da ochgan anaqalarimiz dasturlarimiz mana shu papkada saqlanadi. Agar men makka ptichi qo'yib qo'yadigan bo'lsam, use this as a default and do not ask again deyapti. Doim shuni ishlataverganman, boshqatdan so'rab o'tirmagan qaysi papkaga men loyihalarni saqlaydi, men so'rab o'tiravermayman har bir. Boshqatdan har yuklanganda so'rolmayman. Doim mana shu papkaga Java'da ochilgan loyihalarni, Eclipse orqali ochilgan loyihalarni saqlayvergan deb qo'yish ekan bu. Qaytib ochib o'tirmas ekan. Ptichiga qo'yib qo'ysak, o'zimizga yaxshi yuklanish tezlashadi. Ha deb shu narsani so'rab OK deb bosib o'tirmaydi. Mana hozir Eclipse dasturi yuklanyapti. Yuklanib olgandan keyin endi mana Eclipse'da ochib berdi dasturlash muhitini. Bu yerda endi dasturlashni boshlash uchun faylga kiramiz, newga kiramiz, Java project degan joyga kiramiz. Eng birinchi navbatda proyekt ochib olish kerak Eclipse'da dasturlashni boshlash uchun. Java project deb ochib olganimizdan keyin, aytgan misol uchun men video darslar deb nomlayman. Video darslar. Video darslar degan proyektni boshlayman. Finishni bosib qo'yaman tagiga. Finishni bosib qo'yganimdan keyin endi mana video darslar degan proyektni ochib oldik. Lekin video darslar degan proyektimiz ko'rinmayapti. Uni ochish uchun mana bu yerda buni bitta bossak, mana knopkani. Ular bizga keragi yo'q, bekitib qo'ysak ham bo'laveradi hozircha. Yoki bo'lmasam pastga tushirib qo'yishimiz ham mumkin. Mana yon boshda xullas video darslar degan joyda ochib berdi mana. Bu yerda CRC degan joy bor mana. CRC ning ichida ichidagi klasslarda yoki bo'lmasam boshqa narsalarni ochib beradi. Java'da hamma narsa klasslardan tarkib topadi deb aytayotgan darsimizda ham. Endi Java proyektni ochib oldikmi? Undan keyin Java klassni ham ochishimiz kerak. Uning uchun yana file new deymizda klassga bosamiz endi mana. File new klassga bosamiz. Klassga bosib endi klassga nom beraylik. Asosiy klass misol uchun. Asosiy klass deb finishda bossam endi asosiy klass java degan faylni menga ochib beradi mana. Asosiy klass java degan faylim bor. Endi bunda uni bekitib tashlasam ham bo'laveradi. Xohlaganimcha kod yozib o'zim xohlagan maqsadlarda ishlatishim mumkin bu faylni. Endi ko'pincha sizlarga dars o'tayotgan vaqtimda bundan keyingi darslarda shunaqa paytlar kelib qoladi. Falonchi qatorda misol uchun 5-chi qatorda yozilgan ifoda mana ishni bajaryapti, 6-chi qatorda yozilgan ifoda mana narsani bajaryapti degan joylarim kelib qoladi darslarda. Lekin e'tibor bersanglar, mana yon boshda hozir qatorlarni raqamlab ko'rsatib berayotgan yo'q. Keyin shrift ham ozgina kichkinalik qilyapti. Shuning uchun shriftni ham sal kattalashtirib, qatorlarning nomerini ham ko'rinadigan holatga keltirib qo'yish uchun mana bu yerda window degan menyudan preferences degan
qismini tanlaymiz. Preferences degan qismini tanlaganimizdan keyin bu general degan joyga boramiz. General degan joyga borib, keyin matta editors degan joy bor mana. Editors ichida matta qayerda ekan, mana shu o'rtada text editors bor ekan. Text editors ichidami, lekin mana colors and fonts degan joy bor mana. Colors and fonts degan joyga o'tib, endi bu yerdan shriftni sal kattalashtirib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun xohlasak 14 shriftga qo'yib olamiz mana. Shrift kattaroq ko'rinadi. Shriftni 14 ga qo'yganimizdan keyin yana text editors ga o'tib, mana show line numbers deb belgilab qo'ysak, mana text editors ichida, general ichida, editors ichida mana text editors ichida show line numbers deb belgilab qo'yibman. Keyin colors and fonts ichidan editni bosib turib colorni razmerini, font razmerini 14 ga o'rnatib qo'ydim shrift o'lchamini. Endi qarasam, mana OK deb bosib chiqqanimdan keyin mana 1 2 3 4 5 deb source kodni qatorlarini nomerlarinigacha ko'rsatib beryapti. Undan keyin shrift razmeri ham sal kattalashdi. Shrift razmeri qancha kattalashsa, o'zimizning ko'zimizni shuncha ayagan bo'lamiz. Ekranga yaqinlashmay sal uzoqroqdan turib kod yozishimiz mumkin bo'ladi. Endi mana Eclipse'da internetdan yukladik. Buni kerakli joyga zip faylni ochib kerakli joyga qo'yib oldik. Keyin loyihalarni qayerga saqlashni ham ko'rsatdik. Endi class fayl ham ochib oldik mana. Loyihamiz ham bor mana, video darslar degan loyiha. CRC'ning ichini qarasak mana bu yerda asosiy class Java degan faylimiz ham bor. Endi bitta programma yozib ishlatib ko'raylik. Programma yozish uchun public deb yozamiz mana. Pub deb yozib enterda bossam mana public static method deb yozib beryapti mana, qaranglar. Yonboshni ko'rsanglar, boshqa narsalar ham bor. Public static method misol uchun mana. Ikki marta mana shunga bossam mana hamma yog'ini chiqarib beryapti mana. Yoki bo'lmasam public static, o'zim yozmoqchi bo'lsam mana public static. Staticni oxirigacha o'zi qo'yib beryapti. Control probelni bossam st deb yozgandan keyin. Enterni bossam static degan so'zni o'zi tashlab qo'yapti. Agar bloknotda kod yozgan bo'lganimda oxirigacha o'zim yozib chiqishimga to'g'ri kelardi. Void deb yozmoqchi bo'lib v deb bosib enterni bossam voidni mana eng birinchi o'ringa chiqarib beryapti. Enterni bosib turib main deb yozaman desam main deb yozib bermaydi-ku. Endi qavsni ochib turib s deb yozib str deb yozsam mana stringni ham ikkinchi o'ringa chiqarib berdi. rgs deb yozib, to'rtburchak qovusni ochib yopib, endi mana bu yerda figurali qovusni bitta ochib turib enterni bossam, yopib o'tirishim kerak yo'q, o'zi yopib qo'yaveradi. Xullas, Java dasturchilari uchun juda ham qulay bitta muhit bu dasturlashga mo'ljallangan. Endi ekranga yozuv chiqarmoqchi edik. S deb yozib, probelni bosib olib, sys deb s y deb yozib qarasam, mana system deb chiqarib beryapti. Yonboshga ham nima qilishni aytib beryapti. The system class contains several useful class fields and methods. System klassi bu bir necha foydali klasslar, klassli maydonlar va usullardan tarkib topgan deyapti. It cannot be instantiated. Bundan obyekt olmaydi deyapti. Xullas, hamma yo'g'ini aytib beryapti. Since GDK 1.0 Java'ning eng birinchi versiyasidan boshlab ishlaydi. Xullas, sistemga taalluqli eng zaruriy narsalarni mana shu yerda o'zida bilib olishimiz mumkin. Nimaligini ham tushuntirib turadi. Ikki marta meshkani chiqillatsam mana ichirsam sistem deb o'zi yozib qo'yadi. Undan keyin o deb yozsam out bor mana shu yerda deydi. The standard output system. This stream is already open and ready to accept output data. Bu allaqachon ochiq output ma'lumotlarini qabul qilish uchun tayyor turibdi. Typically the stream corresponds to display output or another output destination to specified by the host environment or user. Nima qilishlarini hamma yo'g'ini bizga aytib beryapti. Foydalanuvchi uchun juda ham qulay narsa bu xullas. Undan keyin outni ichida qarasak mana metodlar ro'yxatini chiqarib beryapti mana. Append degan metod bor. Printni bossam print degan metodda o'zi ham bor deyapti. Lni bossam println degan metod ham bor deyapti. Printlnni o'zi bir nechta anaqasi bor ekan, turlari bor ekan. Parametr olmaydiganlari, boolean parametr oladigan, char parametr oladigan, massively parametr oladigan, double parametr oladigan, string parametr oladigani ham bor ekan.
Endi biz bu yerga qo'sh tirnoqni ochsak, qo'sh tirnoqni ochib yopib, ichiga misol uchun assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim. Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim degan narsani ekranga chiqarmoqchimiz. Yozib. Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim. Endi oxiriga enter nuqtali virgul qo'yib qo'yishimiz kerak. Endi kodimni ishga tushirish uchun mana bu belgidan foydalanaman. Run degan instrument bor mana bu yerda. Run degan instrumentni bitta bossam so'rayapti. O'zgartirish kiritilgani nima qilasiz? O'zgartirish kiritgan narsalarni saqlab turib keyin yurgizaymi deb so'rayapti. Saqlab turib keyin yurgizgan boshqa so'ramay qo'yavergan. Har doim o'zing saqlab yurgizavergan deish uchun mana bu narsaga bitta qo'yib qo'yishimiz kerak. Okay deb bosamiz. Mana assalomu alaykum degan narsa Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim deb o'zi chiqyapti mana. Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim. Pastga joylashtirib olishimiz mumkin xolasak. Bu narsani xolasak, bekitib olishimiz mumkin mana. Assalomu alaykum. Men Eclipse'da yozildim. Assalomu alaykum deb o'zini chiqartsak, assalomu alaykum deb o'zini ham chiqaraveradi. Mana. Shu bilan Eclipse'dan foydalanishni ham o'rganib oldik. Menimcha juda unchalik qiyin bo'lmadi shekilli dars 16 minutga ham cho'zilib ketibdi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.